Kuzatuvchilari mana Shohrat aka xonadonidan Kaliforniya qizil cho'l changini yetishtirish uchun olib ketyapmiz. Hozircha 5 kvadrat oldik. Mana shu 5 kvadrat bilan sinab ko'rmoqchimiz. Xudo xolasa umidimiz katta. Bu Shohrat aka ham boshlanishda 5 kvadrat bilan boshlagan ekan, mana 1 yil natijasiga yomon emas. Bir 300 kvadratdan ziyod zaxirasi bor ekan, 100 kvadratdan ziyod sotgani bor ekan. Ishqilib shu kishini yo'lini bersin bizlarga. Yaxshi niyat bilan boshlaydi. Xudo xolasa hammani omadini bersin. Sizlarga ham tavsiya qilaman, hop, bu bir martalik xarajat, bir xarajat qilasiz, shu bilan keti uzilmaydi buni. Yaxshi yo'lga qo'ysangiz, xudo xolasa bir 30 yil, 40 yil orqasida non yeydigan biznes ekan. Buni bir 2 yil mobaynda kuzatib, menga ma'qul tushdi, oxiri qaror qildim qilishga, mana boshladi xudo xolasa. Hammalaringizga omad. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilari. Mana bugun biz Xatirchi tumani Oqoltin jamoa xo'jaligidan G'olib akamizni xonadonlarga tashrif buyurdik. G'olib akamizni kasblari o'qituvchi ekanlar, yana qo'shimcha qovun tarvuz ekinlarini ekar ekanlar. G'olib akamiz tomorqasi ham ancha katta ekan. 40 sotix dedilar. Akamiz tadbirkorligini kengaytirish maqsadida begomiz biznesi bilan shug'ullanish maqsadida Kaliforniya qizil cho'lchagidan olib kelibdilar. G'olib akamizga kerakli maslahatlarni berdik. Bu biznesga qo'niqishlari ham qiziqib tashrif buyurishdilar. G'olib akamiz mana shu 40 sotix joylariga Kaliforniya qizil cho'lchagidan biznesini rivojlantirishni niyat qilibdilar. Hurmatli kuzatuvchilari, bu biznesning kelajagi bor. Ximikatdan voz kechish kerak. Tabiiy mahsulotga nima yetsin, to'g'rimi? Videomiz yoqqan bo'lsa, hurmatli kuzatuvchilar, like va hamda podpiska tugmasini bosishni unutmang. Har bolasi bilan ekan. Ha, bu oshi nurni yoramiz. Ha, men qimirlashim kerak, kiyirdim. Hamma joyga tushundim seni. Vallohi g'ijillayotgan qaramang. O'zing g'ijillab ketuvsa kerak. Buna suvam sep turuş kerak mi? Sekundda kirib ketyapti chuvalchang bu. Yo, bu hozir bu nur tak ishlab ishlab beradi ha. Men qo'pol bo'lsam yetishib beradi. Yo, shunda yo. Shuni maydalab. Nurusun ile olas sotas. Biyogamız bula nurusu. 1.5 ming kilo olsun. Bu ama kimi nurunu? O uşağın su için bu akıl yapsın. Şu nurusu için bu. Ya nurunu ile olasın çuvaşın kalı versin seni. Ha şimdi bula. Nuru da öyle oğlu koyu çıkıp koymayayım mı? Nuru çuvaş. Kitabı her zaman kitabı.